Kalom dada, nima olib keldingiz? Hamma narsa olib keldim, biroz sabr qil. Menga biron nima olib keldingizmi? Shoshilma, aytdim-ku, hamma narsa olib Menga keldim bering. deb. Tegma, shoshma. Mengayam, Hozir. mengayam. Bu senga, Yo'q, bunisi meniki. bunisi senga. 1 kilo bering. 2 kilo beravering, 2 kilo. Barakalla, sifatlini sifatsizdan ajrata oladigan odamning sadag'asi ketsang arziydi. Nargiz, qalay, chiroylimi? الحبيب تميل ومعي Zahro qizim, sekinroq. Qoching. Sekinroq, sekinroq. Men yuvayotganda bu yerini. Qo'y, sen mana bu yerni yuva qol. Bo'ldi, mana bu yerni Men yuv. yuvayotganda. ذكرت محمد Bu pullarni imom ziyoratgohiga men uchun ehson qiling. Yaxshi, xayr. Xudo o'zi yorlaqasin. Bora qoling.